Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Toshkentdagi Crystal Garden maskanida O'zbekistonlik taekwondochi Dmitriy Shokin va fotograf Evelina Usmonovaning nikoh marosimi bo'lib o'tdi. Bu haqda MyDay.uz xabar bermoqda. Ta'kidlanishicha, Dmitriy va Evelinani tabriklash uchun kelganlar orasida taniqli sportchilar, jumladan og'ir atletikachi Ruslan Nuriddinov va boksyor Murodjon Ahmadaliyevni ko'rish mumkin edi. Ma'lumot uchun, Dmitriy Shokin 2014-yili Toshkent shahrida o'tkazilgan Osiyo chempionatida oltin, Janubiy Koreyaning Incheon shahrida bo'lib o'tgan 17-chi yozgi Osiyo o'yinlarida kumush medal sovrindori bo'lgan. Dmitriy 2015-yil Rossiyaning Chelyabinsk shahrida bo'lib o'tgan jahon chempionatida barcha raqiblari ustidan g'alaba qozonib, jahon chempioni bo'lgan. Shokin o'zbekistonlik taekwondo ustalari orasida birinchi bo'lib, jahon chempionatining oltin medalini qo'lga kiritgan. Dmitriy Shokin joriy yil Indoneziyada bo'lib o'tgan Osiyo o'yinlarida kumush medaliga sazovor bo'lgandi.